Salom hammaga, bugun biz Kunis ko'chamiz. Siz bilan men hozir kanalni boshlayuncha nima like bosing, siz bilan ostga kirib, qidiruv keladi. Ilova o'yinlar qidiruv eshitib, siz Poskinis deb yozasiz. Poskinis deb yozganingizda sizga Poskinis mana uni o'tkazib olasiz. O'tkazib olganingizda men o'rnatilgan, siz o'tkazib olasiz, ochishni bosasiz. Ochishni bosganingizda siz xohlagan skiningizni tanlay olasiz. Masalan, men mana tanladim. Tanlaganimda men Downloadni bosdim. Download. Download bosganimda siz buni ham buni bosing. Sizga o'rgataman. Siz buni bosishingiz kerak. Siz bosganingizdan bundan keyin shunaqa chiqadi. To'g'ri, Open Sovet skin chiqadi. Skinni bosganingizda siz yuklab qoldingiz. Yuklab olingandan keyin siz Sravtmangamizga o'tasiz. Sravtmangamizga skinni bosib olasiz. Siz birovingizni bosasiz. Bosganingizda sizga shunaqa chiqadi. Shunaqa chiqadi. Siz yuklab olganingizlarni bosasiz. Skin 9303 bosasiz. Bosganingizda hozir chiqdi. Bosganingiz TV mana siz xohlagan ma'lumotni tanlasangiz bo'ladi. Obuna va like bosing. Omad tilayman. Men 17 ga rahmat sizlarga.